Hammaga salom, Jeki Chan, Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone. Ularning nomini hamma biladi. Filmlari esa klassikaga aylangan. Ularning jahon kinosiga qo'shgan ulkan hissasini baholab bo'lmaydi. Ammo afsuski vaqt hatto shunday afsonalarga ham beshafqat. Keling, ularning hayotiy va ijodiy eng zo'r lahzalarini birgalikda yodga olamiz. Arnold Schwarzenegger. Arni hech nimaga ega bo'lmay turib, o'z kuchi va intilishi bilan inson qanday cho'qqilarga erishishi mumkinligiga yorqin misol. Kichkina qishloqda juda qashshoq oilada tug'ilgan bolakay doim yaxshi hayotga intilardi. Ko'p do'stlari va qarindoshlari aytishicha, u juda yoshligidan Amerikaga borishi, Gollivud yulduziga aylanishi va Kennedy klanidan bo'lgan qizga uylanishi haqida aytib yurgan. Va eng hayratlanarlisi, hammasi mutlaqo amalga oshdi. Schwartz AQSh grajdanini, kino yulduz. Uning sobiq xotini Maria Shriver Kennedy avlodidan. Arnoldning haqiqiy ehtirosi bodybuilding unga shuhrat va mashhurlik keltirdi. U Mr. Yevropa, Mr. Borliq. U bu titulni 4 marta olgan. Shuningdek, 7 marta Mr. Olimpiyani ham qo'lga kiritgan. Armiyada xizmat davrida esa yosh askar bodybuilderlar konkursida qatnashish uchun samovolkaga chiqqan. Shubhasiz, hamma bu aktyorning nomi bilan uning eng mashhur filmi orqali tanish. Bu afsonaviy Terminator. Arni filmda dastlab umuman boshqa rol o'ynashi kerakligini bilarmidingiz? U yovuz qahramonni emas, bosh qahramon Kyle Reese'ni o'ynashi kerak edi. Schwartz dastlab bunday taklifdan xursand bo'ldi. Unga qahramonlarni o'ynash yoqardi. Ammo u salbiy mashinani o'ynash kerak bo'lgan aktyorning bu rolni o'ynashga iqtidori yetishiga shubha bildirdi. Va Cameronga Terminatorni kim o'ynasa ham, u xoh O.J. Simpson bo'lsin, u to'g'ri va kuchli shakllangan bo'lishi kerak degan. Agar u mashina bo'lsa, o'q uzayotganda kiprik qoqmasligi shart. Schwartz bu rolni o'zi qoyil qilib o'ynashiga va o'zidan boshqasi bu rolni u kabi o'ynolmasligiga ishonardi. Shu tarzda Arnold bosh qahramon, salbiy mashina rolini qo'lga kiritdi. Tasavvur qiling, hozir aktyor 74 yoshda va u shu yoshida ham dahshat ko'rinadi. Uning hayot va ijod yo'li uzun va mashaqqatli bo'lgan. Ammo Arnold omadga qat'iyati va mehnatsevarligi bilan erishgan. Bir gal Schwartz shunday degan: "Mening hayotim ertak kabi. Qishloqlik kambag'al yigit bor ekan. U kravati yo'qligidan polda uxlardi. Televizor va muzlatgich nimaligini bilmasdi. Ammo men o'z uyimda kim bo'lardim? Cho'ponmi? Ammo menda orzu bor edi. U ushalmaguncha men chekinmadim. Asosiysi ishonch va qo'l siltamaslik. Shunda hammasi amalga oshadi." Uning bu so'zlariga albatta quloq solish kerak. Jeki Chan. Jeki Chan dunyodagi eng mashhur osiyolik. Har birimiz uning filmlarini ko'rgach, o'zimizdan shunday jang san'ati ustasi yasashga uringanimiz aniq. Uning filmlari haqiqatda yaxshi kayfiyat va juda yoqimli hislar baxsh etardi. Bu Jekining filmlarida zo'ravonlik, qon to'kishlar yo'qligi, haqoratli so'zlar esa shunchaki komik kayfiyat berish uchun ishlatilishi edi. Shuning uchun biz juda yosh bo'lsak ham bu filmlarni ko'ra olganimiz bejiz emas. Tasavvur qiling, Jeki Chan kinoda 55 yildan ortiq suratga tushyapti. O'zining ilk rolini u 8 yoshida ijro etgan. Uning yelkasida ulkan tajriba bor. Bu nafaqat aktyorlik tajribasi. Jeki ajoyib kaskadyor, rejissyor, prodyuser, ssenariy navis, tryuklar sahnalashtiruvchisi, qo'shiqchi, filantrop va albatta jang san'ati ustasi. Aktyor ko'pchilikning xotirasiga Yaratganning aslahalari filmi orqali keladi. Bu kartina Jekiga haqiqiy shuhrat keltirdi. Taqdir hazilliga ko'ra, hayoti uchun o'ta xavfli bu film Changa mashhurlik keltirdi. Aynan shu film syomkasida aktyor anchayin oddiy trukni bajarayotib, bosh miya chayqalish jarohatini olgan. Shundan keyin Jekining o'ng qulog'i eshitmay qolgan. Millionlar kumiri syomkalarda olgan jarohatlari sonini sanab tugatib bo'lmaydi. Bolaligimizda Jeki Chan bu sakrashlar va jang sahnalarini juda osonlik bilan bajarayotgandek tuyulardi. Ammo aslida bularning bari uchun u juda katta kuch sarflagan. Syomkada ishlagan yillari men sindirish mumkin bo'lgan hamma a'zoni. Boshimning uchidan oyoq barmoqlarimgacha, burnim, oyoq qo'llarimgacha sindirib chiqqanman. Doim momataloq bo'lib yurardim, deydi jilmayib aktyor. Bu inson haqiqiy mehnatkash. U o'ynagan filmlari soni 100 dan ortiq. Aktyorning ijod yo'lidagi yana bir o'ziga xoslik, u deyarli hech qachon salbiy obrazlarni o'ynamaydi. Nega bunday qilish haqidagi savolga Jeki shunday javob beradi: "Butun dunyo bolalari mening filmlarimni ko'rishadi. Men faqat yaxshi yigitlarni o'ynashga va'da berganman. Ularni xafa qila olmayman va u haqiqatda bolalarni xafa qilmaydi, faqat ruhlantiradi." Bir gal Chan shunday degan: "Men urusha oladigan aktyorman. Rol o'ynaydigan jangchi emasman. Men
Men hayotimni uzaytirgim keladi. Jangari filmlar yulduzi uchun u juda qisqa. Haqiqatda biz bolaligimizdan beri kuzatib keladigan millionlar kumiri 67 ga kirganiga ishongimiz kelmaydi. Ammo bu yoshida Jeki ko'p qirrali shaxs. Kino loyihalaridan tashqari Jeki Chan Gongkong Politexnika Universiteti qoshidagi mehmonxona va turistik biznesni boshqarish maktabida dars ham beradi. 2015 yildan u Uxan shahridagi Xitoy fan va san'at instituti qoshidagi Jeki Chan Kino televideniya akademiyasi dekani hamdir. U shuningdek omadli biznesmen, bir nechta avtobiografik kitoblar muallifi. Silvester Stallone. Afsonaviy aktyor, deyarli har birimiz biladigan bokschi. Stallone haqiqatda omad sari juda mashaqqatli yo'lni bosib o'tgan. Vrachlar xatosi tug'ruqda jarohatga sabab bo'lgan va bu uni sog'lom yuz va normal nutqdan judo qilgan. Bolaligida uni tengdoshlari mazax qilishar, bu slayning jahlini chiqarardi. Natijada u haqiqiy bezoriga aylandi. Tasavvur qiling, uni turli maktablardan 10 martadan ko'p haydashgan. Nimayam deymiz, ayrimlar shunchaki maktab uchun yaralmagan. Aytgancha, siz Stallone ilk mashqlarini shahar axlatxonasida o'tkazganini bilasizmi? U turli xil axlatlar, masalan, tormoz barabanlari, yarimta bamperlarni ko'tarardi. Omad uchun haqiqiy intilish shu emasmi? Hali mashhur bo'lmagan paytda u hayvonot bog'ida ishlab, sherlar qafasini tozalardi. O'sha paytda hech kim bu yigit haqiqiy jahon yulduziga aylanishini xayoliga ham keltirmasdi. Qanchadir muddat u klubda vishibala bo'lib ham ishlagan. Aynan shu paytda uning xayoliga janglar orqali yaxshigina pul ishlash g'oyasi keladi. Silvesterning kasblari ro'yxati juda uzun. O'rtacha statistikaga ega har qanday odamdan Stallone qanday film bilan xayolga kelishini so'ralsa, deyarli hamma darhol Rocky deb javob beradi. Bu filmning yaralish tarixi haqiqiy qatta juda qiziq. Bir kuni Stallone Muhammad Ali va Chuck Webner o'rtasidagi jangni tomosha qiladi. Yulduz va juda kuchli bo'lgan Ali g'alaba qozonadi. Ammo raqibini faqat 15-raundda nokautga uchrata oladi. Webner bunchalik uzoq chidagani hammani hayratga soladi. Undan hech kim bunday natijani kutmagandi. Ana shunda Stallone haqiqatda bu natijadan ruhlanadi. U soat 3:30 da uyga keladi va uydan chiqmasdan bir necha kunda chempionga chaqiriq tashlagan, hammaga notanish bo'lgan bokschi haqida ssenariy yozadi. UA studiyasiga ssenariy yoqadi, ammo bosh rolga omadsiz yosh aktyorni olishni istashmaydi. Unga ssenariyni 60,000 dollarga sotishni va bosh rolni unutishni taklif qilishadi. Stallone rad etadi. Hatto unga pul juda kerak bo'lgan bo'lsa ham, o'sha paytda u hatto boqolmagani uchun itini ham sotib yuboradi. Summani asta-sekin ko'tara borishadi, ammo Sly bo'sh kelmaydi va hatto ayoli pulni olish kerakligini uqtirsa ham ko'nmaydi. Oxir-oqibat prodyuserlar taslim bo'lishdi va Stalloneni Rocky Balboa roli olishdi. Filmning o'zi ancha kamtar byudjetga olindi. Ammo natijachi? Rocky o'sha yilning eng kassabob filmiga aylandi va 3 ta Oscarni qo'lga kiritdi. Ana shunday kes shu deb eslaydi Stallone oradan yillar o'tib. Agar men bu pullarni olganimda juda baxtli bo'lardim. Bu aniq. Ammo o'zimni yomon ko'rib qolardim va hayotim tugardi. Men o'zimni yo'q qilardim. Kesishuvda o'z chizig'ingizni chiza olishingiz muhim va biz tomoshabin sifatida aktyorning qat'iyati va o'z qarorini oxirigacha himoya qilganidan minnatdormiz. Chunki odamlar oddiygina, ammo iste'dodli bokschi haqidagi filmdan olgan hissiyotlari bebahodir. O'z yoshida afsona odam ajoyib ko'rinishga ega. U tinmay suratga tushyapti, 3 ta qizni tarbiya qilyapti va rejalarga to'la. Aktyor 75 yoshda bo'lsa ham, bizning xayolimizda u doim g'ayratli, shijoatli yosh yigit bo'lib qoladi. Ana shunaqa, jahon yulduzlari va millionlar kumirlari. Ularning yuziga ajinlar, sochlariga oqlar tushishi ko'payaverar. Ammo biz uchun ular doim bolaligimiz qahramonlari bo'lib qolaverishadi. Siz bilan Bilib oling kanali edi. Biz bilan barcha-barchasini bilib oling.